Rossiyaning Yekaterinburg shahrida boks bo'yicha jahon chempionatining 10-kun bellashuvlari o'z yakuniga yetdi. Kunning so'nggi jangi eng og'ir vazn toifasidagi Bahodir Jalolov ishtirokida kechdi. Uning raqibi Amerika Qo'shma Shtatlari vakili Richard Torres bo'ldi. Jangning birinchi raundidayoq hamyurtimiz o'z raqibini yengishga muvaffaq bo'ldi. Jalolov chap qo'lda yo'llagan ajoyib zarbasidan keyin amerikalik bokschi uzoq vaqt o'rnidan tura olmadi. Shunday qilib vakilimiz ajoyib g'alaba bilan yarim finalga yo'l oldi. Bugun kun davomida 5 nafar bokschimiz ringga ko'tarilgan bo'lsa, ularning barchasi yarim final yo'llanmasini qo'lga kiritdi. Jumladan Bobo Usmon Baturov 69 kg vazn toifasida Iordaniyalik Ziyad Yashashga qarshi ringga ko'tarildi. Faoliyatida ilk bor kattalar o'rtasidagi dunyo birinchiligida qatnashayotgan vakilimiz jang davomida ustunlikka erishdi. 57 kg vazn toifasida esa hamyurtimiz Muraziz Mirzahalilov qozog'istonlik Qayrat Yiraliyevga qarshi bahs olib bordi. Bokschilar jangi juda ajoyib bo'ldi. Hakamlarning yakuniy qarori bilan Muraziz Mirzahalilov yarim finalga yo'l oldi. O'zbekiston. Yana bir hamyurtimiz Dilshodbek Ro'zmetov 81 kg vazn toifasida ozarbayjonlik Laren Alfonsoga qarshi bahs olib bordi va u ham muvaffaqiyatga erishib yarim finalga yo'l oldi. Eslatib o'tamiz, reglamentga ko'ra 19 sentyabr dam olish kuni va final uchun kechadigan janglar 20 sentyabr kuni bo'lib o'tadi. Yana bir ma'lumot, boks bo'yicha jahon chempionatining bir-biridan qiziqarli bahslarini UzReport va telekanalda to'g'ridan-to'g'ri tomosha qilishingiz mumkin.